kişi kabirge koyulganda kabir onu ya cenneti ya da uzağını boşlanışı. Şimdi değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den haber kegen. Kişi kabirge koyulganda agar yaxshi odam bo'lsa, cennet tomonidan bir darcha ochib qo'yiladi. U joydan hid kiradi. Cennetni shabadasi kiradi. O'zi boradigan joyga tomosha qiladi u. Qanday maza? Qiyomatni kutib yotadi. Qachon bo'lar ekan u men o'sha joyga borsam? Yana bir kishi bo'ladi. Uni qabridan do'zax tomonidan bir darcha ochadi. Uni qabriga do'zaxdan hid kirib turadi. U qiyomat bo'lishini xohlamaydiki, o'sha joyga borishdan qo'rqadi deydi. Xullas voqea shundayki, bir go'rkov qabrga bir yigitni qo'yadi. Qo'yganda jannat ravzasidan bir eshik ochiladi. Ochilib, otliqlar kelishib haligi bolani olib chiqib ketishar ekan. Bu narsani ko'rib mana bu odam xushidan ketib qopti. O'zi go'rkovlar sal qahri qattiq bo'ladi doktorlarga o'xshab. Buni ko'rib xushidan ketibdi bu. Undan keyin buni o'zini to'g'rilar boshqa qilib qabrda ko'mib ketishgandan keyin 2 oy 3 oy o'tgan haligi bu o'shani egasi haligi ayol yana kelib yana bunga ish aytibdi. Bu qabrni qazigan yana olib kelishgan. Qo'ysa yana haligi holat. Bir darcha ochilgan. Bu bolani olib chiqib ketishgan. Bu endi ilgari ko'rganki bu ishni xushidan ketmadi. To'g'ri chiqib turib haligi ayolga "Hoy senim" debdi. "Siz kimsiz?" "Men aniq bilamanki siz ilgari ham kelgansiz bu yerga. Men bir narsa ko'rdim. Agar men ko'rgan narsani sizlar ko'rganlaringda edi. Ay birodar, meni tashvishga solyapsiz. Men o'zi musibatdagi odamman. Meni xayolimda bo'lmang" dedi bu ona. Desa, "Menga aytmasangiz bo'lmaydi. Men bir ajoyib narsa ko'rdim." "Nima ko'rdingiz?" "Avvalgi mayyitingizni qabrga qo'yganimda qabrdan bir darcha ochilib, otliqlar kelib jannat tomonga olib chiqib ketishdi. Men shunda xushimdan ketib qoldim. Endi yana shunaqa bo'ldi." Desa, shunda haligi ayol aytgan ekan. "Unisi meni kichkinam. Butun umr ilm yo'lida yurdi. Ilm oldi, ilm tarqatdi. Bunisi meni kattam. O'zi duradgor edi, butun umr ukasiga xarajat qildi. Akasi ham, ukasi ham bitta joyga ketdi. Bittasi ilmda yurdi, bittasi ilm yo'lida bunga xarajat qildi. Bu ikkovini ham shu ona tarbiya qildi.